assalomu alaykum azizlar bugun sizlar bilan koreyada ishlab chiqarilgan burundagi qora doqchalarni ya'ni qora yog'chalarni tishiklarga kirib qolganlarni qanday olish mumkinligi haqida gaplashamiz bu koreyada juda yam mashhur bir judayam ko'pchilik ishlatgan mahsulot ekan judayam ko'pchilik aytibdi yaxshi tozalaydi deb shuning uchun mana bitta sotib oldim qani qanaqa ishlarkan deb bu uchta stekdan iborat hozir biz siz bilan birinchisi stekni ochib ko'ramiz ochayotgan vaqtimizda mana shunaqa maxsus yonida yer joy qoldirishar ekan ochish uchun oson bo'lsin deb mana hozir bu birinchi maskani siz burningizga 5 minut qo'yar qo'yarkansiz 5 minut burningiz ustiga yopishgan holda turishi shart ekan mana mana shunaqa ko'rinishdagi bir maskacha chiqdi maskani bilasiz kanalimda juda ham ko'p ko'rsatganman materialli, har xil dirilloqli bo'lardi bu materialli ekan mana o'sha maskani suyuqligi mana shunaqa suv ko'rinishida ekan mana hozir ikkinchi aynan stekimizni ochib ko'ramiz qan buni ichidan nima chiqadi va azizlar ikkinchi stekimiz burunda o'n minut turishi kerak ekan shunda jami o'n besh minut vaqt sarflayapmiz hozircha mana uje ikkinchi stekni ochdik va ochganimizda mana shunaqa ko'rinishdagi stekcha chiqdi va buni biz burnimizga o'n daqiqa davomida yopishtirib qo'yar ekanmiz salafanni olib tashlasam ham yana tagidan yana salafan chiqyapti bu salafanni albatta olib tashlagan holda mana shu matochani o'zini olib ishlatar mana mana shunaqa shira qanaqadir yopishqoq narsa ekan burunga o'shani yopishtirib qo'yar qo'yarakanmiz mana hozir bu uchinchisi uchinchisini ham aynan xuddi shunaqa qilib ochib olamiz uchinchisi burunga besh minut qo'yilar ekan shunda jami yigirma minut bo'ldi va bu orada bularni har bittasini bitta bitta qo'yib bitta bitta vaqti tugangandan keyin olib tashlaymiz ya'ni birinchini besh minut keyingini o'n minut keyingini yana besh minut qo'yib mana hozir ko'rib turganingizdek bu ham qanaqadir maskacha chiqdi bir bilan uch почти bir xildek narsa lekin bir va uch deyishibdi demakki tarkibida boshqa boshqa narsalar bor mana qanaqadir bir matoli narsa ekan bu azizlar bu videoni man sizlarga olgan vaqtimda ancha vaqt bo'ldi lekin editlagan vaqtimda ancha vaqt bo'lib ketganligi uchun man hozir sizga natijani aytib bermoqchiman man buni birinchisini besh minut burnimga qo'ydim keyingisini o'n minut va undan keyingisini yana besh minutga qo'yib har bittasini vaqti yani tugagandan keyin olib tashlayverdim va Bu burnimdagi qorachalarni chiqarish uchun masalan sochuvdan ham foydalandim har xil maxsus manda anaqacha bor edi yumshoqgina machalkacha u bilan ham foydalandim hech qanaqasiga mani burnimdagi qorachalarni chiqarib yubormadi ham birozgina yumshatgan bo'lish mumkin lekin umuman chiqarmadi ham tozalamadi ham hech narsa qilmadi o'shaning uchun qaytib umuman sotib olish fikrim yo'q kimdir sotib olaman desa ham shaxsiy mani o'zimni fikrim umuman sotib olish kerak emas hech qanaqasiga yaxshi tarafi yo'q endi nima deydi maskasi bor to'g'ri buruninizni namlashi yoshartirish uchun xizmat qilishi mumkin lekin unaqa o'zi aytgan anaqaga xizmat qilmaydi ya'ni qora narsachalarni yog'chalarni olib tashlamaydi ham yani, burunni tozalamaydi ham yani, tozala yani, hech qanaqasi o'shaning uchun bahoyim nol lekin men ham tushunaman masalan buni ham bir kompaniya ishlab chiqargan albatta qancha mehnat ketgan lekin masalan sotib olgan odam ham o'ynab pul topib masalan sotib olmaydi bunaqa narsalarni va narxi ham yetti dollarga to'g'ri ekan uch marta ham ishlatsa bo'ladigan ichida anaqasi bor ekan mana shunaqa stekerlari bilmadim lekin manga shaxsiy fikri manga hech ham yoqmadi o'zini vazifasini umuman bajarmas ekan chunki yana bir telegramda bir anaqa mana shu mani videolarimni ko'rayotgan odam mandan mana shu mahsulot qanaqa deb yozib qolyganda juda ham hayron bo'lgandim o'zbekistondan turib bu mahsulot haqida qayerdan bildikkin deb lekin уже bilsam bu mahsulot o'zbekistonga ham yetib borgan va sifatini bilmagan insonlar sotib olib kuyganlari ham juda ham ko'p deb o'ylayman chunki hech ham ta'sir qilmadi manga o'shaning uchun maslahatim videoyimni ko'rib qolsangiz man maslahatim sotib olmasligingiz tarafdoriman ya'na ham sotib olish yoki sotib olmaslik albatta bu sizni o'zingizni xohish irodangizga bog'liq agar ishlatishni bilmasangiz man aytib o'tdim videoyim davomida agar yanada savollaringiz bo'lsa instagram yoki telegram kanallarimga yoki kommentariya qoldirish orqali bemalol bildirishingiz mumkin o'zingizni asrang videoyimi ko'rganingiz uchun sog' va salomat bo'ling